Aquamedline ko'p tarmoqli tibbiyot markazida O'zbekiston kardio jarrohligida tarixiy o'zgarishlar mavzuga bag'ishlangan anjuman bo'lib o'tdi. Unda Sog'liqni saqlash vazirligi kardio jarrohlik yo'nalishida faoliyat yuritayotgan shifokorlar hamda klinika rahbariyati ishtirok etdi. Tafsilotlar hozirgi lavhada. Tadbir avvalda tibbiyot markazining yuqori malakali shifokorlari qisqa vaqt ichida turli murakkablikdagi 600 ga yaqin jarrohlik operatsiyalarini muvaffaqiyatli o'tkazgani ta'kidlandi. Aytish joiz, bugungi kunda Aqfa Medline klinikasida yurak qon tomir kasalliklarini davolash va oldini olishning zamonaviy usullari qo'llanilmoqda. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar ishlab turgan yurakda aorta koronar shunt o'rnatish, fallotetradasining radikal korreksiyasi, bental debono, aorta klapanini protezlash va boshqa murakkab operatsiyalar o'tkazilgani haqida ma'lumot berishdi. Shu bilan birga turli yoshdagi bemorlarning operatsiyagacha bo'lgan ahvoli, zamonaviy uskunalarda qo'yilgan tashxis va jarrohlik amaliyotidan keyingi holati tahlil qilindi. Dunyo tibbiyoti uchga bo'linadi. Yengil tibbiyot xizmati, o'rta tibbiyot xizmati, og'ir tibbiyot xizmati. Bugungi tadbirimizdan maqsad prezidentimizning tashabbusi bilan O'zbekistonda xususiy tibbiyotda birinchi bo'lib yurakda bo'ladigan amaliyotlarni bajarish boshlandi. Qanday murakkabligiga bo'lmasidan qat'iy nazar, shu yurakda dunyoda bo'lib turgan amaliyotlarni bajarish imkoniyati shu Yevropa standartlariga keladigan xizmat qiladigan klinika yaratilgan. Shuning uchun bu yerda yurakda bo'ladigan dunyoda bo'lib turgan hamma turdagi operatsiyalarni qilish imkoniyati bor, shularni boshladik. Tadbir davomida Aqfa Medline tibbiyot markazi rahbari hozirgi kunda klinikaga Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va boshqa mamlakatlardan bemorlar tashrif buyurayotgani, bu esa o'z navbatida mamlakatimiz tibbiyot turizmi rivojlanishiga hissa qo'shayotganligini qayd etdi. Aqfa Medline rejalari deganda bizani O'zbekistonimizdan bemorlarimiz umuman chet davlatlarga umuman operatsiya bo'lishga ketishadi. Bizani maqsadimiz bemorlarimiz yuridik jihatdan ta'minlangan holda o'zimizda qolishsin. Agar kerak bo'lsa, o'sha agar bizani markazimizda yoki respublikamizda amalga oshirilmaydigan operatsiya bo'ladigan bo'lsa, u mutaxassis O'zbekistonga jalb qilinsin, Aqfa Medline hududida o'sha operatsiyalar amalga oshirilsin. O'zbekiston aholisi kafolatlangan meditsinadagi xizmatlarni olishsin. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, Aqfa Medline tibbiyot markazida murakkab jarrohlik amaliyoti bilan qisqa vaqt ichida 9 ta bemor davolandi. Ular orasida jajji bemorlar ham bor. Aqfa Medline tibbiyot markazi bu kabi tadbirlarni tashkil qilish orqali respublikadagi shifokorlarning bilim darajasi va amaliy ko'nikmalarini yanada oshirishni maqsad qilgan.